Adımda kız soruyor. Yaşlar konferansiyası menajimde önderliği kendisiyette devam etmekte. Bu yerde Respublikan 14 hududundan gelgen 1600'den ziyon yigit kızlar rasmi tadbirlerde iştirak etmekte. Bu tadbirler 11. 14. Mart günleri o'tkazilishi rejalashtirilgan. Yoshlar shahar agentligi markaziy apparati yetakchi mutaxassis sifatida faoliyat yuritaman. Mana bugun respublika miqyosida shuncha yosh bitta joyda Farg'onada yig'ilib, o'zining tajribalarini, beshta muhim tashabbus bo'yicha tajribalarini almashyapti, bilim ko'nikmalarini almashyapti va eng muhimi, mana ko'rib turibsiz, respublika miqyosidagi eng faol, eng shijoatli, eng kuchga to'lgan yoshlarimiz bugun bir nuqtada Farg'onada birlashdi. Bu albatta mana ko'tarinki kayfiyat, ko'tarinki ruhiyat. Mana shu Farg'ona konferensiyasidan kelib davom etadigan umiddamiz. Samarqandda bu konferensiyani xabarni eshitib keldik. Taassurotlar zo'r. Qanaqa bo'ladi o'ylaganim yo'q. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan tashrif buyurdim. O'zim O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida tahsil olaman. Taassurotlar juda zo'r. Umuman kutmagandim, to'g'risi. 3 kun mobaynida kelganimizga bugun 2 kun bo'ldi. Hali tugamasdan bizlar taassurotlar juda zo'r. Farg'ona bizga yoqdi. Havo toza, tabiat qo'ynida, ochiq osmon ostida mana shunday